ssalmu alaykum ozbekiston yigima o'rt telekanali o'z dasturlai davom etiradi xabaingiz bor yigirm yettinchi yul kuni dalatimiz rahbariboschida paxtachilidagi dolzarb vaziflr muokamasiga bag'ishlangan bir yig'ilishbo'lib o'tdi usbu yig'ilishni bir mazmun moiyatiga chuquroq e'tibor beradigan bo'lsak mana shu qishloq xo'jaligi bugun mamlakatimizda aholi bandligini ta'minlashda qtisodiyotimizni bir yuksaltirishda qolaversa bir xalqni farovonligini aynan ko'tarishda juda katta bir ahamiyatga ega agar bir tahlillarga natijaga e'tiboringizni qaratadigan bo'lsam uch yuz ellikka yaqin yirik bir fabrikalar ishga tushirilibdi mana shu bir tizimni bir muvaffaqiyatli amalga oshirish natijasida ya'ni bu o'sha klaster tizimi yer egalariga berilishi aynan yerlarni mana shu uzluksiz bir bosqichma bosqich zanjirlar davomida bir ishlab chiqarish tizimini yo'lga qo'yilishi mana shu jarayonlarda umuman mamlakatimizda paxtani yetishtirish jarayonlarini bir tahlilga e'tiboringizni qaratadigan bo'lsak bir besh yil avval mamlakatimizda atigi qirq foiz paxta qayta ishlangan xolos bugun esa mana shu jarayonlar bir yuz foiz yo'lga qo'yilgan albatta so'nggi yillarda iqlim o'zgarishlari paxtachilikni oldiga juda katta bir vazifalarni qo'yapti aynan mana shu vazifalarni amalga oshirish jarayonlarida dehqonlarimizga yer egalariga fermer klaster egalariga juda katta bir ilm kerak mana shu ilmni yaqinlashtirish masalasi ham bugun davlatimiz rahbari mana shu fermerlar klaster egalariga mana shu soha mutasaddilari oldiga bir muhim vazifa qilib qo'ydi mana shu jarayonlar haqida so'z yurish maqsadida bugun studiamizga qishloq xo'jaligi vazirligi boshqarma boshliq'lari akmal shamsiyev va shuhrat amarovlarni taklif qilganmiz dasturimizga xush kelibsizlar davlatimiz rahbari kecha kuyunchaklik bilan aytgan gaplarini har bir zamirida juda katta bir islohot yotibdi juda katta bir yondashuvlar yotibdi keling mana shu yondashuvlarni mana shu kechiktirib bo'lmaydigan bir vazifalarni bugun efirimiz orqali mutasaddilarga qolaversa o'sha soha vakillariga mirishkorlarga yana bir bor eslatsak yana bir bor anglatsak shurod aka qarang mana shu g'o'za navlarini bir o'ziga xos bir iqlim o'zgarishlariga mos navlarni bir tanlash mana shu ertapishar navlarini tanlash borasida bir ilmiy yondashuvlarni kuzatyapmiz keling o'sha bugungi mamlakatimizdagi iqlim o'zgarishi umuman nafaqat mamlakatimizd dunyoda kechayotgan bir iqlim o'zgarishiga mos navlarni yaratish borasida bugun qanday ilmiy yondashuvni ko'ramiz ma'lumki barcha qishloq xo'jaligi qatori o'sha paxta navlarining ham hosildorligi uning sifati bevosita navlarga bog'liq ya'ni asosiy ko'rsatkichlardan biri bu nav hisoblanadi umuman bugungi kunda mana iqlim o'zgarishining keskin mana shu amalga oshirilayotganligi sodir bo'layotganligi bu albatta qishloq xo'jaligi mutaxassislari oldida o'ziga xos bo'lgan sinov tajribalarini qo'ymoqda ya'ni biz bugungi kunda ishlab chiqaruvchilarga ya'ni fermerlarimizga bugungi kunda mana mos bo'lgan navlarni tezlikda yaratish borasida ya'ni biz bilamizki navlar tezlikda yaratilmaydi bu navlarni ma'lum bir navlarni nav darajasiga chiqishi uchun o'n yildan oshiq vaqtlar talab etiladi shuning uchun bugungi kunda mana bu iqlim o'zgarishi natijasida bu yilgi mana issiqlik ayniqsa issiq ob havoning kuzatilishi bu albatta ishlab chiqaruvchilarimizda mazkur mana shu omilga bo'lgan chidam navlarini talab qilib boshlamoqda mazkur yo'nalishda bir qator ilmiy tadqiqot muassasalari faoliyat yuritadi ya'ni ixtisoslashgan ilmiy tadqiqot muassasalari sifatida paxta seleksiyasi urug'chiligi va yetishtirish agrotexnologiyalari shu bilan bir qatorda mana qoraqalpog'iston dehqonchilik ilmiy tadqiqot instituti fanlar akademiyasi tarkibidagi bir qator ilmiy tadqiqot muassasalari va oliy ta'lim muassasalaridagi olimlarimiz aynan mana shu g'o'za navlarini yaratish borasida ilmiy tadqiqot ishlari olib bor moq mazkur olimlarning olimlarimizning mana besh yillik faoliyatiga agar nazar tashlaydigan bo'lsak besh yil davomida g'o'zaning qirqdan ortiq yangi navlari yaratildi ya'ni bu nima uchun ko'p yaratilyapti degan savol tug'ilishi tabiiyki biz bilamizki bugungi kunda har bir hududning o'ziga xos bo'lgan xususiyatlari mavjud shundan kelib chiqqan holatda biz ekinlarni to'g'ri agar joylashtiradigan bo'lsak ya'ni biz bilamizki mana qoraqalpog'iston sharoitidagi sho'rga chidamli bo'lgan ko'proq navlarga mana shu qurg'oqchilikka chidamli bo'lgan navlarga bo'lgan talab yuqori bo'ladi va shu navlarga alohida ahamiyat qaratamiz mana janubiy hududlarimizda esa mana shu garim selga chidamli umuman hasharotlarga chidamli bo'lgan navlarga bo'lgan talab mana vodiy viloyatlarimizda ko'proq mana hasharotlarga chidamli bo'lgan navlarga talab yuqori hisoblanadi umuman shunday e, bir agar e, biologik nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak bu universal nav bo'lmaydi o'zi hammasiga ham, ham bir xil darajada chidamli va shu bilan bir qatorda hosildorlik va sifatini ta'minlaydigan bunaqa bir universal nav yo'q shuning uchun ham bugungi mana olimlarimiz tomonidan yaratilayotgan navlarni aynan hududlar darajasiga moslashtirish ya'ni o'sha fermer darajasigacha moslashtirish ularni o'sha joylarda yetishtirishdan qanchalik hosil olishiga katta ahamiyat qaratilmoqda bu nav o'z navbatida bu agrotexnologik jarayonlar bilan bevosita bog'liq ya'ni faqatgina nav bilan biz yuqori hosil yoki yuqori sifatni ololmaymiz shu nuqtai nazardan mazkur navlar uchun har bir olimlarimiz tomonidan o'sha avtorlarimiz tomonidan mualliflarimiz tomonidan qanday qilib o'sha g'o'za navlarini agrotexnik tadbirlarni amalga oshiramiz shularni ham olib boriladi bu shuning uchun ham ma'lum bir vaqtni talab etiladi biz endi bugun bugungi kunda <muchas> mazkur jarayonlarni qisqartirish imkoniyatlarimiz ham mavjud mana dunyo tajribasini ko'radigan bo'lsak nav yaratishda bugungi kunda betexnologik usullardan keng foydalanadigan foydalangan holatda tezlikda yangi navni ishlab chiqarishga ya'ni tadbiq etish imkoniyatlarimiz mavjud shularni inobatga olgan holda bugungi kunda mana paxta seleksiyasi urug'chiligi va yetishtirish agrotexnologiyalar ilmiy tadqiqot instituti bevosita mana shu xitoy fanlar akademiyasi ya'ni qishloq xo'jalik fanlar akademiyasi bilan o'zaro aloqalarni yo'lga qo'yib grant loyihasi amalga oshirilmoqda ya'ni besh yuz ming dollar miqdoridagi grant loyihasidan zamonaviy o'sha biotexnologiya laboratoriyasi tashkil etilmoqda bu biotexnologiya laboratoriyasining asosiy afzalliklaridan biri biz har bir navning o'sha genetik pasportini yaratamiz uh -huh. va shu asosida biz seleksionerlarga bu qaysi omillarga chidamli qaysi bir qurg'oqchilikkami yoki hasharotgami chidamliligini tezlikda aniqlash imkoniyatiga ega bo'ladi va bu seleksiya jarayonlarini anchagina qisqartirish imkoniyatiga ge olib keladi ya'ni ikki barovargacha deyarli mana shu seleksiya jarayonlari qisqaradi va biz tezlikda o'sha ishlab chiqarishni yangi navlar bilan tezlikda buni ta'minlashimiz imkoniyati vujudga keladi endi biz bilamizki agrotexnologik usullar muhim ahamiyatga ega o'za hosildorligini va sifatini belgilashda ham shu jarayonda ham mana biz ko'proq fiziologik jarayonlarga ko'proq ahamiyat qaratyapmiz o'simliklarga ma'lumki mana noqulay ob havo sharoitlarida o'simliklar odatda stress holatiga tushadi <laughs> bu stress holatiga tushganda esa biz buni tezkorlik bilan stress holatidan chiqarish uchun biz bugungi kunda mana o'sishni sozlovchi moddalar ya'ni stimulyatorlar deymiz ularni qo'llayapmiz ya'ni ma'lum bir amino kislotalarni qo'llash bo'yicha ham mana tadqiqotlarni olib borilyapt misol uchun oddiy bir holatda ko'radigan bo'lsak mana suvsizlikka chidamlilik xususiyatini oshirishda mana bugungi kunda kaliy gumat shaklidagi o'g'itlarni qo'llash orqali biz biroz bo'lsa ham o'sha qurg'oqchilikka bo'lgan jarayonlarni oshirish imkoniyatlarimiz mavjud shu bilan bir qatorda boshqa misol uchun preparatlarimiz mavjudki mana shu sho'rga chidamliligini oshirib borishda misol uchun mavjud bo'lgan qo'llanayotgan o'sha o'g'itlarni samarali foydalanishini ya'ni uning o'zlashtirilishini oshiradigan bepreparatlarimiz bugungi kunda mana sinovdan o'tkazilyapti va tadbiq etib borilmoqda har yili mana shu stress omillari bo'layotgan davrlarda bizar olimlarimiz bevosita dalalarga chiqqan holatda tavsiyalarni te, berib borilyapti albatta shu bilan bir qatorda bugungi kunda mana resurs tejamkor texnologiyalarni bugungi kunda mana foydalanish muhim ahamiyatga ega biz bilamizki bugungi kunda resurslarni biz tejab sarflashimiz kerak birinchi navbatda mana suv uh, juda ham uh, yildan yilga mana shu uh, kamayib bormoqda bu esa o'z uh, navbatida yangi texnologiyalarni ham joriy etilishiga mana shu asosiy turtkilardan biri sifatida namoyon bo'lmoqda akmal akamda ham bu fikrlar bor bordi o'sha resurs tejamkorlik jarayonlarini bir takmillashtirish borasida uni bir muhim omillari ahamiyatli tomonlari haqida fikrlaringiz bor davom ettirshimiz mumkinpaxtachilikda resurs tejamkor va suv tejovchi texnologiyalarni qo'llash o'ta muhim hisoblanadi negaki bugungi kunda respublikamizda alohida aytib ketishimiz kerak suv resurslarining imkoniyatlarining cheklanganligi kuzatilmoqda bunda biz g'o'zani sug'orishda albatta shu iqlim o'zgarish sharoitida g'o'zaga suv tejovchi texnologiyalarni qo'llab undan yuqori hosil olish o'sha sug'or suvlarini tejash o'sha sug'orishda tuproqni bir xil namlantirish buning natijasida o'sha o'simlikni rivojlanishini yaxshilash bo'yicha alohida ishlarga qaratishimiz kerak oxirgi yillarda uh, hammamizga ma'lumki g'oza parvarishida uh, o'sha suv tejovchi texnologiyalardan biri o'sha uh, tomchilatib sug'orish texnologiyasini keng joriy etishga alohida e'tibor qaratilmoqda bu bo'yicha hukumatimiz tomonidan ham o'sha uh, uh, paxta yetishtiruvchilarga bir qancha yengilliklar o'sha uh, ushbu uh, texnologiyalarni joriy qilgan fermer xo'jaliklariga uh, paxta to'qimachilik klasterlariga shu subsidiya mablag'lari uh, ajratilmoqda uh, bundan tashqari o'sha uh, suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish hisobiga bugungi kunda o'sha respublikamizda paxtaga ajratiayotgan suv resurslarining ancha tejalishi paxta hosildorining har bir gektardan yetti o'n sentnergacha qo'shimcha paxta hosil olinishi o'sha mineral o'g'itlardan foydalanish samaradorligining oshishi buning natijasida o'sha kam xarajat sarflab yuqori daromad keltiradigan paxta hosil yaratishga imkon yaratilmoqda bundan tashqari o'sha paxtachilikda resur to texnologiyalardan biri o'sha chigitni ekishdan oldin o'sha yerlarni lazer uskunalar bilan tekislash o'ta bir muhim texnologiya bo'lib buning natijasida o'sha lazer uskunalari yordamida tekislangan dalada o'sha suvdan foydalanish samaradorligi oshadi o'sha tuproqnm namligi doimiy saqlanib qoladi hamda o'sha qator orasiga ishlov berish uchun traktorlarni yurishi uchun juda qulay sharoitlar yaratiladi paxtachilikda o'sishni sozlovchi g'o'zaga o'sha <se> biostumulyatorlarni qo'llash ham yaxshi samara beradi o'sha biostimulyatorni qo'llash natijasida o'sha g'o'zaning barg sathi qalinlashib o'sha bugungi kundagi tabiiy iqlim sharoitlarga zararkunandlarga tabiiy chidamliligi oshadi akumal aka rahmat katta shurodaka aynan yana bir masalaga e'tiboringizni qaratmoqchimanki paxtachilik kengashlari tashkil qilindi paxtachilik kengashini oldiga qanday bir muhim vazifalar qo'yilgandi qisqa vaqt ichida bu vazifalar qay darajada bir amalga oshirilyapti manfaatdor bo'lyapti tizim prezidentimiz tomonidan joriy yilda paxtachilik kengashi tashkil etildi bu kengashning asosiy vazifalari va nima uchun paxtachilik kengashi tashkil etildi degan bir savol albatta tabiiy tug'ilishi mumkin oldin ham mana olimlarimiz ishlaganku bu bevosita o'sha fermerlar bilan klasterlar bilan degan bir baribir savol tug'ilishi tabiiy holat albatta oldingi mana ishlagan o'sha olimlarimiz o'z sohasi bo'yicha ma'lum bir fermerga borgan misol uchun aytaylik agro texnik ya'ni agrotexnologiyalar bo'yicha mutaxassis borgan va o'sha fermerga borganda o'zining yo'nalishi bo'yicha faqatgina tavsiyalar berib o'tilgan keyin esa boshqa bir mutaxassisga bevosita misol uchun ular murojaat qilishgan bu undan keyin misol uchun o'n kundan <imitation> keyin yoki yigirma kundan keyin mana o'simliklarni himoya qilish sohasidagi mutaxassislarga talab bo'lmoqdada endi buning tashkil etilishidan asosiy maqsad barcha soha olimlari bitta kengashga jalb etildi ya'ni o'sha agrotexnik o'g'it qo'llash bo'yicha mana agroximiklar o'simliklarni himoya qilish urug'chilik shu bilan bir qatorda boshqa bir olimlar jalb qilindiki bu fermerlarga borganda kompleks ravishda tavsiya berish imkoniyati yaratildi ya'ni borganda bir o'sha boshlanish o'sha yerni haydashdan boshlab toki uni hosilgacha yig'ilish bo'lgan yig'ishgacha bo'lgan barcha jarayonlarni olimlar bir joyda o'tirib bularga tavsiya berish imkoniyati vujudga keldi bunaa bugungi kunda mana tajriba deyarli yo'q desak ham bo'ladi bu xorijiy tajribalarda bu hamma olimlarni bir joyga jamlagan holatda chunki biz bilamizki ma'lum bir agrotexnik tadbirlarni amalga oshirish natijasi boshqa bir salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin bunda esa o'ziga xos bo'lgan mutaxassislarga bo'lgan talab bo'ladi shu nuqtai nazardan bu paxtachilik kengashi bugungi kunda o'ylaymanki mana o'n uchta tuman ham namunaviy sifatida <imitation> tanlab olindi bu yilgi mana namunaviy tajriba sifatida <imitation> amalga oshirilyaptiki <imitation> qisqa vaqt ichida <imitation> <imitation> o'ylaymanki mana o'sha joyda prezentatsiyalari ham paxtachilik kengashi raisining prezentatsiyalari ham Uh, bu yerda ko'rdik kur, prezentatsiyalarini juda ham katta ishlar amalga oshirilgan ya'ni uh, o'ylaymizki mana shu uh, amalga oshirilayotgan ishlarni kompleks ravishda amalga oshirilishi natijasida hosildorlik va shu bilan bir qatorda mana sifatini yuqoriligiga mana erishishiga imkoniyatimiz yujga keladi uh, ayniqsa bu yilgi mana ob havo sharoitida mazkur kengashning roli juda ham muhim ahamiyatga ega hmm. chunki bilamizki mana bugungi kuzatilayotgan issiq ob havo ya'ni suv an sharoitida esa olimlarimiz jipslashgan holatda ishlashi bu o'ylaymanki mana shu fermerlarimizning yetishtirgan hosilini saqlab qolish uni ko'paytirish borasida ham juda ham katta ahamiyatga ega bo'ladi deb hisoblaymiz rahmat shuhrat aka akmal aka davlatimiz rahbari o'sha kecha bugungi bir anomal issiq shu kecha kunduzda bir sodir bo'latugan bir voqeliklar qolaversa tabiatning bir injiqliklarini inobatga olgan holda kechagi yig'ilishda ham mana shu go'zani parvarishlash va hosildorlikni bo'yicha tavsiyalar ko'rsatmalar berdilar qolaversa ularni bir barcha hududlarda amalga oshirish bo'yicha u dolzarb o'ttiz kunlik e'lon qilindi mana shu o'tiz kunlik doirasida qanday bir muhim vazifalar belgilab olindi yana bir bor mana shu tomoshabinlarimizga soha vakillariga shu tizimda mehnat qilayotgan bir mutaxassislarga yer egalariga yetkazaylik shu fikrlarni haqiqatdan ham keyingi yillarda shu ro'y berayotgan iqlim o'zgarishi havo haroratini yuqori bo'lishi o'sha garm sel shamollari paxtachilik oldida ham muhim bir vazifalarni qo'ymoqda yaqindagina shu respublikamizda o'n kun bo'lib o'tgan jazirama anomal issiqlik ham o'sha paxtachilikda o'ziga yarasha qiyinchiliklarni olib keldi yuqori harorat anomal issiqda paxta stress holatga tushib g'o'zaning vegetativ organlari ya'ni bargi poyasi hosil shoxlaridan ko'p miqdorlarda suv bug'lanib o'sha unda kechadigan fiziologik jarayonlarning buzilishiga olib keladi bunday holatlarda o'ziga xos agrotexnik tadbirlarni o'sha fermer xo'jaliklarimiz tomonidan amalga oshirish tavsiya etiladi bunda nimalarga e'tibor berish kerak birinchidan o'sha yuqori harorat davomida o'sha g'o'zani sug'orishga alohida e'tibor berish kerak chunki bizga ma'lumki g'o'za barcha oziqa moddalarni tuproqdan suvda erigan holatda oladi bevosita bu yerda o'sha tuproqda doimiy namlik bo'lib o'sha mikro iqlim sharoitini yaratib berishimiz kerak aks holda o'sha o'suv davrida shakllangan yaratilgan o'sha hosil elementlarining to'kilishi to'kilib ketishiga sabab bo'ladi buning uchun shu biz albatta g'o'zani tungi vaqtlarda sharbat usulda sug'orishga alohida e'tibor qaratishimiz kerak o'sha sug'orishni ham kam me'yorda tez tez sug'orib hamma dalalarimizni o'sha qisqa muddatda bir sug'orib olishga erishishimiz kerak bundan tashqari o'sha suv taqsimotiga alohida e'tibor berishimiz kerak ekinlarni sug'orilayotgan suvdan samarali taqsimlagan holda suv tarmoqlardan uzoqda joylashgan kontrlarga ham bir xil paytda suvni yetkazib berishga alohida e'tibor qaratishimiz kerak bundan tashqari o'sha yetilgan dalalarni peshma pesh yengil ya'ni 10-12 sm chuqurlikda yengil qatorrasiga ishlov berish ya'ni kultivatsiya qilish o'ta muhim hisoblanadi yeah. kultivatsiyani vaqtida qilmay kechiktirib amalga oshirsak o'sha sug'orilgan yer maydonlarida yer yorilib o'simlikning e, turli vilt e, e, kabi kasalliklar bilan zararlanishiga olib keladi e, bundan tashqari o'sha bunday paytda butun uh, xo'jaliklardagi mavjud o'sha mahalliy o'g'itlarni dalaga chiqarib o'sha uh, sug'orishni sharbat usulida sug'orishga alohida e'tibor berishimiz kerak o'sha mahalliy o'g'it g'o'zaga nafaqat o'sha ozuqa bo'ladi balki o'sha tuproqda namlikni doimiy saqlash uchun o'sha mulcha vazifasini ham bizga bajarib beradi bundan tashqari o'sha g'o'zani o'sha issiqda stress holatlarini tushishni oldini olish uchun o'sha stimulyatorlar bilan mikro o'g'itlar bilan oziqlantirishimiz kerak shuningdek eng muhim agrotexnik tadbirlardan biri bu o'sha yalpi tadbirini o'z vaqtida yakunlashimiz kerak g'o'zani bo'yini o'sha normallashtirish uchun biz gektariga to'qson gramm me'yorda o'sha intajan himjan kabi preparatlardan ham foydalanishimiz mumkin demak bugungi kundago'zani mana shu zararkurandalardan himoya qilish borasida ham juda katta bir takliflar ilgari surildi mana shu takliflar jarayonlarida ularga bir qanday zararkurandalardan asrab avaylash mana shu keyingi bir vegetativ davrdan tashqari boshqa bir davrlarni bir maromiga yetkazish borasida ham qanday bir, bir yondashuvlarni ko'ramiz bunday noqulay havo ob havo horatida o'sha g'o'zani zararkurandalariga ko'payishi uchun o'ta muhim qulay uh, sharoit yaratiladi bunda biz o'sha paxtachilik fermer xo'jaliklarimiz ushbu tadbirga o'ta amilkorlik bilan e'tibor berishlari kerak bunda o'sha ento agronomlarimiz tunu kun o'sha g'o'za maydonlaridagi tarqalayotgan hasharotlarning kuzatuv monitoringini amalga oshirish va ularga qarshi kurash bo'yicha tizimli chora tadbirlarni ishlab chiqish kerak bunda har bir dalaga o'sha har ikki gektarga bir donadan feromon tutichqlarini yangilash talab etiladi bugungi kunda o'sha paxtachilikda o'rgimchakkana ko'saq qurti va qandalar kabi hasharotlar zarar yetkazishi mumkin ularga alohida har bittasiga tizimli uyg'unlashgan qarshi kurash choralarini qo'llash muhim ahamiyatga ega masalan ko'saq qurti tarqalgan maydonlarda albatta bir yarim ikki grammdan trixogramma biomahsulotini chiqarish agar yuzta o'simlikda oltitagacha ko'saq qurtining kapalagi uchraydigan maydonlarda albatta o'sha zarari kam bo'lgan olimlar tomonidan tavsiya qilingan o'sha yerning biofoniga kam salbiy zarar yetkazadigan kimyoviy vositalardan foydalanishimiz kerak kam tarqalgan maydonlarda esa albatta ming grammdan brakon ma mahsulotini chiqarishimiz kerak o'sha qandala zarar zararkunandasi tarqalgan maydonlarda har yuzta o'simlikdan yigirmata o'ttiztagacha qandala bo'lgan dalalarda albatta biz <coughs> ichdan hamda sirtdan ta'sir etuvchi uh, kimyoviy preparatlardan foydalanishimiz kerak rahmat katta akmal aka shuhrot aka bugun <laughs> dolzarb vazifalarga <laughs> bir e'tiborimizni qaratdik kechiktirib bo'lmaydigan bir masalalarga e'tiborimizni qaratdikki mana shu jarayonlarda soha vakillari mutaxassislar bir qodam boshqarib ilm ahli mana shu jarayonlarga yana ham bir yaqinroq kelib mana shu mutaxassislarga soha vakillariga o'z bor bilim va tajribalarini bergan holda mana shu pallardan ham bir muvaffaqiyatli otamiz mamlakatimiz iqtisodiyotini tebratayotgan teratayotgan ana shusohaniyabir taraqiyoia bir taraqqiyotiga bir xizmat qilamiz aynan mana shunday bir qiziq ma'lumotlar bilan muhim ma'lumotlar bilan bugun ishtirok ishtiroketaninglar uchun sizlarga minnatdorchilik bildirgan holda ko'rsatuvimizga xush kelibsizlarb qolamiz salomat bo'linglar o'zbekiston yigirma to'rt telekanali esa o'z dasturlarini davom ettiradi voqealar rivojini bizda tomosha qiling e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling